Mani deb bu yoq klinikaga kelganlar, kelmanglar, o'lib ketasizlar bu yoqda. Umuman yopilsin bu medkonsultant klinika. Bo'ldi, qo'y. Manga operatsiya bo'lgan kunimdan shu kungacha kamera ochdi, операционный eshik kirdi, chiqdi, xonam, hamma etaj yurgan turganlarim. Давай, ko'chaga chiqib ketibman-u, man ochilgandan keyin bara kameraga chiqqanman. O'zimni o'ylab. O'sha ochilib bo'lib suv ketgandan keyin. Hop? Sigaret chekkanlarimiz hammasini rasmini qo'yib qo'yaman. Siz, Abduqodir, Asliddin, Doston mani xonamda полный men bilan birga parovoz xirurglar naqd. Sigaret chekib o'tiradi tepamda. Ayt, kim seni operatsiya qildi? Bir pachkalab sigaretga ruxsat berganlar. Hujjat. Давай, блядь, 5ta turaman man. Kim, qaysi hujjati odam seni operatsiya qildi? Nima? Doston qildi, hammasini hujjati yo'q. Man bu ham детский ortoped ekan, Umid aka ham. Xirurg emas ekan, hech kim emas. Ko'rsatsin dokumentni. Yop нафиг klinikani. Men reklama qilgan.